Assalomu alaykum aka, charchamayapsizmi? Ahvollari zo'rmi? Charchamayapsizmi aka? Семечка dan keyin soch shunday ahvolga keldimi yo семечка dan oldin ham bor Oldin edimi? bo'lgan. Bor edimi? Ha, bor. Yashang aka. Qadrdonlar, man akamiz ko'ryapsizlar, Qashqadaryo, Qarshi shahri taniydiganlar ko'p bu yerda, lekin boshqa viloyatlar tanimaydi. Shunday. Aka, семечка dan keyin taassurotlarni aytib bering qadrdonlarga. Ichingizdan qanday hozir hayajonga семечка dan keyin, bilaman, ayting, nimada, ayting. Hayajonga emasman lekin. Nimaga kulyapsiz? Hayajongasiz hozir. Immunitetni ko'tarish kerak. 10 minglik семечка mana buni ochib Bo'ldi, turing. Bosing, 10 minglik bosing, Bekitov, bosing. Qadrdonlar, akamiz rasmchilik bilan shug'ullanadilar, studiyasi bor akamizni. Hozir pastga nomerlarni qoldiramiz. To'ylar avjiga chiqqan payt aka telefon qilaverasizlar, qars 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 aka chiroyli qilib Zangillatamiz. Ish qilib, ha, французский, мексиканский, итальянский qilib olaveradi rasmga, ha aka? Любой. Любой. To'g'ri. Oynali rasmlar ana shu yerdan chiqqan, birinchi bo'lib o'ylab topilgan oynali rasmlar ana shu yerdan boshlangan, keyin boshqalar rivojlantirib berib yubordi. Sochni lekin boplagansiz aka. Bitta ushlab ko'rsam bo'ladi. Bar aka, bu aka, bu aka talant bu. Ko'zi Sog' o'zi bo'ling. qatirib qolish, Bekitov. Shunday aka, qo'rqitibsiz lekin, bir marta qo'rqitibsiz lekin aka. Faqat qo'rqitasiz hamma. Yashang, yashang.